Ichki ishlar vazirligi Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanidagi Enter Engineering kompaniyasi ishchilari ko'targan norozilik barqarorlashganini bildirdi. Oldinroq bir guruh norozi ishchilarning g'alayon ko'targani va zavodda yong'in kelib chiqqani haqida videolar tarqalgandi. Energetika vazirligining xabar berishicha, 21 oktyabr tongi 7:30 da elektron kirish tizimidagi nosozliklar sabab nonushtaga kira olmagan ishchilar norozilik uyushtirgan. Haqiqatan ham bugun 21 oktyabr kuni ertalab ijtimoiy tarmoqlarda Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanida joylashgan qurilish obyektida bo'layotgan noroziliklar haqidagi videolavhalar tarqatildi. Bu ham haqiqatan shu O'zbekiston GTL zavodining qurilish maydonchasida ertalab soat 7:30 da ovqatlanish joylariga kirishga ruxsat beruvchi elektron tizim ishlamay qolganligi nosozligi tufayli ishchilar o'z vaqtida ovqatlanish joyiga kira olmaganlar. Buni natijasida noroziliklarni natijasida joyida joylashgan vaqtinchalik va boshqa inshootlarga zarar yetkazilgan. Ammo mahalliy bloger va mavzuni o'rgangan boshqa nashrlarning yozishicha, noroziliklarga ishchilarning bir necha oy maosh olmagani hamda kechki ovqat va nonushta berilmagani asosiy sabab bo'lgan. Ijtimoiy tarmoqlarga tarqalgan videolarda ishchilarning to'p-to'p bo'lib yugurayotgani, zavod binolarining birida yong'inni ko'rish mumkin. Yana boshqa bir videoda ishchilar tomonidan ofis jihozlariga zarar berilgani aks etadi. Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi Shohrux G'iyosov BBC'ga g'alayon kuch bilan bostirilmaganini bildirdi. Kuch ishlatildi, deyish o'zi ham absurd, chunki bu ishchilar ishlab turibdi, anaqa nima deydi, to'g'ri yaxshi tushunadi, bu anaqa ichib olib, chakib olib yoki boshqa davlatlarga anaqa qilganlar emas, nima deydi, olomon emas bu. O'shanga xuddi unaqa muammolar bo'lmadi. Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi ayrim saytlarda chiqqan 5000 ga yaqin ishchi norozi bo'lib pogromda ishtirok etdi degan gaplarni ham inkor qildi. Mamlaka gapni qarang. Asosiy o'tdi videoda ko'rinayotganda buni tomoshabinlar. Qanaqadir bir qismi o'sha yerda bir norozichilik namoyishini ko'rsatganda endi norozichilik kayfiyatini ko'rsatgan. Qancha qismi endi? Qancha 100 mi, 1000 mi, 2000 mi taxminan? Bloger va jurnalistlarga gapirgan guvohlar norozilikka ishchilarning maoshlarini vaqtida ololmayotgani va kechki ovqat hamda nonushtaga berilmagani asosiy sabab bo'lganini aytgan. Energetika vazirligi matbuot kotibi Elmira Bekmurodova ishchilarning maoshi kech berilayotgani haqidagi xabarlarni rad qildi. Ammo vazirlikning keyinroq BBC'ga bergan rasmiy xabarida voqea joyiga yetib borgan mutasaddilar oylik maoshi borasidagi muammolarni joyida hal etgani aytiladi. Energetika vazirligining xabar berishicha voqea joyiga Qashqadaryo viloyati hokimi, viloyat prokurori, Milliy gvardiya va boshqa sektor rahbarlari, Enter Engineering kompaniyasi rahbari, Energetika vazirligi va O'zbek neftigaz aksiyadorlik jamiyati vakillari yetib borgan. Norozilik bildirgan ishchilar bilan ochiq muloqot tashkil etildi va ishchi xodimlar tomonidan ko'tarilgan barcha muammo va masalalar, ovqat ta'minoti sifati va sharoiti, ish vaqti, oylik maoshi, yashash sharoitlari, karantin talablari bajarilishi va boshqalar joyida hal etildi va tegishliligi bo'yicha qarorlar qabul qilindi, deyiladi rasmiy xabarda. Energetika vazirligi ayni vaqtda vaziyat to'liq barqarorlashgani, barcha masalalar ijobiy hal etilib, ishchi xodimlar o'z ish joylariga qaytayotganini ma'lum qildi. Soat 9 ga kelib, holat barqarorlashgan. Mutaxassislar, bosh pudratchi Enter Engineering kompaniyasi hamda O'zbekiston GTL xodimlari tomonidan yetkazilgan zararlar hajmi o'rganilmoqda. Shu bilan bir paytda bu masalani joyiga chiqib o'rganish maqsadida Energetika vazirligi boshchiligidagi tarmoq korxonalari bilan birga ishchi guruh tezkor ravishda joyiga chiqib ketishdi. Enter Engineering kompaniyasi ishchilari maoshlarini o'z vaqtida ololmagani uchun norozilik uyushtirishi birinchi marta uchrayotgani yo'q. Yilning 10-sentyabr kuni kompaniyaning Samarqand turistik markazi loyihasida ishlayotgan ishchilar norozilik bildirgandi.
O'zbekiston kasaba uyushmasi xabarida ishchilar haqqini talab qilganidan bir haftadan so'ng ularning maosh muammosi hal qilingani aytiladi. Shuningdek, ushbu voqea kompaniya bo'yicha keng muhokama qilinib, kelgusida bunday holatga yo'l qo'yilmaslik bo'yicha kerakli chora-tadbirlar ko'rilgan deyilgandi o'sha vaqti chiqqan rasmiy xabarda. Bosh prokuratura G'uzordagi holat voqea joyida o'rganilayotgani haqida xabar berdi. Noroziliklar manzarasida o'tgan Senatning navbatdagi yalpi majlisida Senat raisi Tanzila Norboyeva odamlar bugun e'tirozlarini dadil aytayotganini e'tirof etgan. Davlatimiz rahbari ta'kidlagandek, xalqimiz, bugungi xalqimiz bu kechagi xalq emas. Fuqarolarimizda islohotlarga daxldorlik hissi oshmoqda. Bugun ular e'tiroflarini ham, e'tirozlarini ham dadil ayta olish huquqiga ega bo'lishdi.